Poytaxtimizning Yunusobod tumanida bir guruh shaxslar tomonidan sodir etilgan bosqinchilik jinoyati fosh etildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan lavhada ushbu jinoyat tafsilotlari xususida so'z boradi. İçki işler organlarına gelgen 35 yaşlı taksi haydovchisining korunuşu bir ahvolda edi. U bo'lib o'tgan voqealardan shok holatiga tushgan. O'zi bilan sodir bo'lgan voqeani esa quyidagicha izohladi. 5-6 yarımlarda Hasanbay'da menga 3 kişi duch keldi yolda bo'yida betonkada. Bittasi qo'l ko'tardi. Ikkitasi qo'l ko'targan, bittasi oldimga o'tirib oldi mashinani. Arkada sorama ikalası oturdu maşinaya. Sal haydamaya bir gidip tabi 8 metre maşını ayladım tepelike. Maşinayı tohtatın dedi, tohtat geldim şu oldu. Bir de benim boynumda bıçak tırağı arkamda. Kellem gördüm ben boynumda. Ama dedim yırtılıyorum, burnum şifreti. Haydovchining so'zlariga ko'ra, bosqinchilar uning bo'yniga pichoq tiragan vaqtida u jon holatda avtomashinaning ogohlantirish tugmasini bosadi va eshikdan oyog'ini chiqarib silkita boshlaydi. Rolga o'tirib, meni ikkalasi tortib oldi orqa zadniga. Kallam yopilgan, qo'lim baylab teladi oyog'imda. Orqaga oldi, qisqaga oldida. Uraverdi, men qo'ymayapman, qo'lingni oldiyapti. Yemba bo'lmasa, so'ysang so'yib tela debman. Mani qolis izim turibman joyiga. Chat izim. Ushbu bosqinchilik yuzasidan zudlik bilan tezkor tergov guruhi tuzilib, avtomashina qoldirib ketilgan voqea joyida o'rganish ishlari olib borildi. Ekspert kriminalistika markazi xodimlari tomonidan olib borilgan daktiloskopik tekshiruvlar natijasida ko'plab barmoq izlari olindi, lekin ularning hech biri bosqinchilarning barmoq izlari emas edi. Barcha izlar artib tozalangan bo'lsa-da, yagona barmoq izi jinoyatchilar tomon yetakladi. Bosqinchilar esa qisqa muddatda qo'lga olindi. Bizga mashinasi kerak, xolos, o'ziga tegmaymiz, qaytib qo'yib olamiz. Ishim bor deb aytdi bizga. Sonkamga solingan pichoq bor edi. O'sha pichoqni o'zi olib haydovchiga bo'yniga tiradi. Ovozing chiqarsang, o'zingga qiyin bo'ladi. Jim tursang, senga tegmaymiz, qaytib qo'yib olamiz. Haydovchiga tushuntirdi, haydovchi qayt. Ana qarshilik qildi. O'zining eshigini oyog'idan ochib oyog'ini tashqariga chiqaruvdi. Eldor menga baqirib aytdiki, eshigini yop dedi. Mayli, tushib eshik oyog'ini qaytib ichkariga olib kirib, eshigini yopdim. O'sha holatda yo Sapar yo Eldor ikkovidan biri ko'rmaganman kim urgandi. Bir soatcha mashinada yurdik. Mashinasida. Ana odamni Uprinyaga bordi, shunaq pana joyda mashinadan tushirib, mashinani nima qilib, avval mashinaga yoqizib jo'natibdi keyin. Yigitlarning birovning avtomashinasini zo'rlik bilan olib qo'yib, maqsadsiz ko'cha kezishlari, zamona zo'rniki qabilida o'zlarini ko'rsatmoqchi bo'lgani endi qimmatga tushadigan bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan bir guruh shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 2-qismi A, B bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchilarga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Va ish bo'yicha hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ko'rib turganingizdek, ko'cha keng, bilganimni qilaman qabilida ish tutgan zo'ravonlarning qilmishlari yopiqligicha qolib ketmadi. Hayotda har bir narsaning javobi bo'lganidek, ular ham endi qonun oldida javob berishadigan bo'ldi.